Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazda CTV yangiliklar informatsion dasturi studiyada Muhinur To'rabayeva. Mustaqillik arafasida To'rtko'l tumanidagi fuqarolar yangi xonadonlarga ega bo'lishdi. Dasturimizning ilk lavhasi shu haqda. Tumandagi toza bog'yob mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Salomat Rahimova hamda Oqboshli ovul fuqarolar yig'inida yashovchi Tovus Mahmudovalar uyida xonadon to'ylari tashkil qilindi. To'rtko'l tumanida yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostidagi bayram tadbirlari davom etmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri hududdagi Kaltaminor ovul fuqarolar yig'inida bo'lib o'tdi. Bayram tadbirida Kaltaminor, Otayurt, Bazirgan, Atovba hamda Nurota ovul va mahalla fuqarolar yig'ini raislari, xotin-qizlari, mahalla va ovul faollari hamda ko'cha boshchilari faol qatnashdilar. Bayram tadbirida hududlardan ishtirok qilgan iqtidorli yoshlarning bayramona chiqishlari, milliy hunarmandchilik ko'rgazmalari tadbirning ko'tarinki ruhda o'tishida katta ahamiyat kasb etdi. Mana shu yili vatanimizning qarashsizligining 32 yillik bayramini bellab o'tiyuruk. Yine Dörtgül rayonumuzda, Atoba'mızda, türlü millet vekillerinin yaşamaklığı ile birlikte toy merekemiz hem de kada kayımlarımız, urp adatlarımız bilelikte, ağzı birlikte, türlü millet vekili bilen yaşamakımıza karamadan her hili bayramçılıklarımızı ağzı birlikte, toy merekelerimizi ağzı birlikte geçiriyoruz. Vatanımızın 32 yıllık müstakillik bayramı bilen Atoba'nın adından hem de 9. mektebin adından ehli halkımızı kızgın kutlayarın. Qutlug' sana munosabati bilan tashkil qilingan bayram dasturida hokimi o'rinbosari Inobat Jumabayeva, To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi ayol-qizlar masalasi bo'yicha inspektori Ayzada Allambergenovalar ham ishtirok qilib, barchani bayram bilan samimiy tabriklashdi. O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 32 yillik bayrami Nukuslik 23 nafar vatandoshlarimiz uchun qo'shaloq bayramga aylandi. Chunki ularning 30 yillik muammosi ijobiy hal etildi. Batafsil keldagi lavhamizda. Barcha olib borilayotgan islohotlar fuqarolarimizga yaxshi sharoit yaratish, yashash uchun olib borilmoqda. Huquqiy hujjatni qo'lga kiritishdi. Bu hujjat uylarni xususlashtirish uchun asos bo'ladi. Vayli prokuraturaga rahmat, vayli sudga, komandushiga hammasiga rahmat. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi qo'shinlarida harbiy xizmatchi va qurolli kuchlar xizmatchisi, ya'ni fuqarolik lavozimlarida mudom xizmat qilgan va ishlagan hamda vazirlik balansidagi turar joy binolarida 15 yildan ko'p vaqt mobaynida yashab kelgan yurtdoshlarimiz eng ulug', eng aziz ayyom arafasida huquqiy egasi bo'lish baxtiga erishdi. Bayramga tuhfa sifatida yurtdoshlarimizga Nukus garnizonida mol-mulk huquqini fuqarolarga beradigan sertifikatlarni topshirish tadbiri o'tkazildi. Unda Shimoliy G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov, Nukus harbiy prokurori adliya polkovniki Ulug'bek Abdurahimov, Nukus harbiy sudi xodimlari, qurolli kuchlar faxriylari, Nukus shahar hokimligi hamda davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, harbiy xizmatchilar va ularning oila a'zolari ishtirok qildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar oxirgi yillarda harbiy xizmat nufuzini oshirish, qurolli kuchlarimiz harbiy xizmatchilar va ishchi xizmatchilar uchun xavfsiz va qulay xizmat shart-sharoitlari yaratish, ijtimoiy himoyasi hamda qonuniy manfaatlarni ta'minlashning huquqiy kafolatlarini mustahkamlash maqsadida sohada keng qamrovli ishlar amalga oshirilayotganini e'tirof etishdi. Davlatimiz rahbari tomonidan harbiy xizmatchilar, harbiy xizmatdan rezervga yoki iste'foga bo'shatilgan fuqarolar va ularning oila a'zolarining ijtimoiy ta'minoti masalalarini oqilona hal etishga qaratilgan tadbirlar doirasida ularning uy-joy bilan ta'minlash tartibini yanada takomillashtirishga katta e'tibor berilayotganiga urg'u berildi. O'z uyiga egalik huquqini beruvchi sertifikatlarni olgan 23 nafar yurtdoshimiz 20-30 yillardan beri armon bo'lib kelgan orzu-havaslarga erishdi. Ne qaralpa xalqining atidan sizlarga ulkan minnatdorchilik bildiraman. Qo'mondonimizga, harbiy sudya, prokurorlarga qo'llab-quvvatlagani uchun prezidentimizga shu hayollarni hech vaqt hayollar jilamasin deb har so'zni takrorlayman. Kim alamdan o'tdi, lekin o'zim hozir harbiy shaharchada turibman, men joyli bo'ldim, rahmat. 30 yildan beri sherib turibman, bir bola, bir qizim bor. Mustaqillik bayramini shin yurakdan qutlayman. Bayramda bizga yaxshi podarok bo'ldi. Oldin yashardim, vabshe xavotirdan, vabshe o'tira olmas edim. Nima qiladi bular? Chiqarib yubormaymi deb.
Rahmet, вот президентсин фармалары менен, командующимсин мен жардам бергени менен. Ар бир судьяларыбызга рахмет. Ana şunday kıyınçiliklerini boşudan ötkezip, bugünkü Dorulamon kullardan mustaqilligimiz bayramını birinci marotaba konunan özige tegişli bolgan üyüde, oylası davrasta ötkezeyotgan Zamira Sarbayevanın kuvonchi çeksiz. Uning marhum turmuş ortağı Muhtarbek Jiyamuratov 1998 yıldan 2004 yılga kadar Nukus hududi üy joyidan foydalanish qismida ishlab yurgan kezlari unga yopiq harbiy shaharcha hududidagi Mudofa vazirligi balansida bo'lgan 2 xonali xizmat xonadoni vaqtincha yashab turish uchun berilgan edi. 2004 yılda Muhtarbek Jiyamuratov vafot etgach, Zamira Sarbayevaning 2 nafar o'g'li bilan ushbu xonadonda shu kunga kadar hech qanday xususiy mulkdorlikka doir hujjatlarga ega bo'lmasdan yashab kelayotgandi. Bugun Zamira aya va marhum turmush o'rtog'ining 20 yildan ortiq vaqt davomida armon bo'lgan orzusi ushaldi. 2001 dan beri kelib, men azamatim alamdan ketgandan keyin ham qancha o'sha joyimning qiyinchiligi soncha ko'rgan mening qo'rquv shaydan chiqarib yubordi bizni. Endi men baxushim yo'q. Deb xavotirdan so'l darajada mening qiynalgan qiyinchiliklarim bugun juda ham tantanali turdi. O'zimizga sertifikat berib joyimizda o'zimizni atimizga o'tkazib berdi. Juda quvonchliman. Xudo xolisi eng birinchi remontlarni balamda uylendirib, shuning uchun bir ulkan to'ylar berib kelin tushirib. Nega o'zimning turmush o'rtog'imning ham juda ham armonlari ko'p edi. Nega birga shay olib Nabalarımızla birge kızılın körü işteyim arzu etedi de papaz görmeyen kızıklarını de özüm körüp atırman. Albatta, huquqiy demokratik davlat va kuchli fuqarolik jamiyatini barpo etishning asosini xalqimiz farovon turmushini ta'minlash, yurtdoshlarimizni qiynab kelayotgan muammolarni hal etishni belgilaydi. Barcha davlat idoralari xalqimizga xizmat qilsagina biz kuchli jamiyatni va kelajagi porloq davlatni bunyod eta olamiz. Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida To'rtko'l tumanida rasmlar tanlovi o'tkazildi. Hududdagi Barkamol avlod bolalar maktabining tasviriy san'at to'garagi a'zolari o'rtasida O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 32 yilligiga bag'ishlab rasmlar tanlovi o'tkazildi. Bundan maqsad o'quvchi yoshlarning ta'til kunlarini maroqli va ko'tarinki ruhda o'tkazishdan iboratdir. Ushbu tanlovda barcha to'garaklar a'zolari qatnashib, iste'dodlarini namoyish qilishdi. To'garak a'zolari chizgan ijodiy ishlari bilan barchaning e'tiborini tortishdi. Talovda iste'dodli yoshlar ijodiy ishlar bilan qatnashdilar va g'oliblar esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Mustaqilligimizning 32 yilligiga bag'ishlab o'tkazilayotgan tadbirlar hududlarda davom etmoqda. Ana shunday tadbirlardan biri To'rtko'l tumanida ham ko'tarinki ruhda o'tkazildi. Tumanda joylashgan Nurli yo'l mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi otaxon va onaxonlar mahalla faollari yoshlar hamda bir qancha san'atkorlar ishtirokida Istiqlol bayramining 32 yilligi ko'taringi kayfiyatda nishonlandi. Tadbirga mahalla yoshlarining qo'l mehnati bilan tayyorlangan mahsulotlar ko'rgazmasi, milliy urf-odatlarimizni o'zida mujassamlashtirgan sahna ko'rinishlari hamda sportchi yoshlar tomonidan bir qancha chiqishlar o'zgacha shukuh bag'ishladi. Xuddi shu kabi bayram dasturi Qumbosqon ovul fuqarolar yig'inida ham katta tantana bilan o'tkazildi. Tadbirda so'zga chiqqanlar vatanimiz mustaqilligiga erishgandan so'ng qo'lga kiritgan yutuqlari, yoshlar uchun yaratilayotgan shart-sharoitlar, bugungi kunga kelib amalga oshirilayotgan islohotlar haqida to'xtalib o'tishdi. Jajji o'g'il-qizlar tomonidan ijro etilgan raqslar, san'atkorlar tomonidan ijro etilgan kuy-qo'shiqlar tadbirga o'zgacha fayz bag'ishladi. Eng ulug', eng aziz bayram munosabati bilan tumandagi 6 sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bayram dasturi tashkil qilindi. Mana bugun mustaqilligimizning 32-yilligiga bag'ishlangan yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida maktabgacha ta'lim tashkilotimizda bayram tadbiri o'tkazilmoqda. Bunda bolajonlar o'zlarining shov-shodon, rang-barang chiqishlari bilan hamda vatan haqidagi sherlari bilan ishtirok etishmoqda. Barchangizni bayram bilan muborakbod etib qolaman.
Mustaqilligimizning 32 yilligiga bag'ishlangan tadbirga kelgan mehmonlar jajji bolajonlar ishtirokidagi konsert dasturiga guvoh bo'lishdi. O'g'il-qizlar tomonidan ijro etilgan raqslar, mustaqil O'zbekiston va ona vatanni ulug'lab kuylangan kuy-qo'shiqlar kechaga o'zgacha shukuh bag'ishladi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz aynan mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.